Hurmatli do'stlar, mana bu partiyamiz. Bular 2 oylik, 1,5 oylik bo'lib qolibdi dakallar, a? Dakallar 30 kundan o'tibdi. Bitta don sepingan hashaklar hammasi kelsin, aka. Voy, joning sog'. Bular hashak partiyalar, bu oq tovuq yetalab yuribdi mana onasi bilan. Hammasida jo'ja bor, o'rtoqlar. Bu yil juda ham bir tovuqlarga barakali yil keldi desam adashmayman, chunki juda ham ko'p tovuqlar erta kurk bo'ldi. O'tgan yili kam kurk bo'lgan edi, kurk qidirib qolgan edik. Mana bunisi xo'roz ekan, o'rtoqlar. Xo'roz ekan. Toza kariya zotlar, enasi ham toza ekan, o'rtoqlar, o'tgan yili ko'rganman. Bular hashaki. Mana bu yirik dakan makin, o'rtoqlar, sotuvda. Декоративный lar kelmayapti, декоративный ga. Bitta ashaga sepaylik, ashaga отдельно. Декоративный parrandalar juda ham ko'p bo'lardi bu yerda. Ashaga seping, keladi. Ma, ma, ma. Ma, ma, ma. Voy, ana, mana buni ko'rib maza qilasizlar. Bu o'ynasi ekan, ha? Yetalab yuribdi ekan. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Xudo barakasini bersin. Nima deysizlar, o'rtoqlar? Ko'rib maza qilasizlar-da. Ha, it it sotilmaydimi it? Yo'q, yo'q. Anchadan kelyapti, nimaga tanimayapti meni? Bu yerda yo'q hayvonni o'zi yo'q. Bo'lishi mumkin, sher yo'q bo'lishi mumkin. Yo'lbars yo'q bo'lishi mumkin, lekin обязательно sigir bo'ladi, o'rtoqlar. Gap yo'q. Voy meni. Sprayt, bunisi naqashga bentam. Serama deydi. Serama. Bular bittasi makyon ekan, a? Uchalasi ham xo'rozmi? Ikkalasi ham xo'roz. Ha, ikkalasi xo'roz, bittasi makyon bor, ko'ki? Bu ko'k makiyan. Makyon, gap yo'q. Bentam. Ularni qarang, yaxshi boqilganligini. Sharoit zo'rda, bog' juda ham go'zal. Hamma yoq maysazor, ko'rdilaring teparoqda. Ha, bu yoqda maysasini terib bo'pti. Bu yoq endi daraxtzor, salqin, daraxtdan tushgan qurt qumsqani yeb ham semiraveradi. Qolaversa bu yerda yemish ham yaxshi. Parrandalarga yaxshi e'tibor qilinadi. Jo'jalar shuni bolalarida. Ha, shuni bolalari mana shu jo'jalar. Bular kurgan bo'ladi, ha? Bular sotuvda emasmi aka? Yo'q. Bular endi haligi nima deydi? Ko'payishga juda ham haligi foydali, shuning uchun ham go'sht, ham tuxum, ham bular tez kurk bo'ladi, tez ko'payadi. Ketdi mana o'qaylik. Qani mana o'qayliklar, ketdi. Ha, sotamiz. Kasada olib kelavering donni. Jo'jalarni qarang. Mana shu tomondagi sharoitga men 5 ketdim, o'rtoqlar. Maza qilardim. O'rtoqlar, podvaldan tozalari chiqib kelyapti декоративный parranda ishqibozlariga. Odam uchib ketib qolmas. Ey joning sog' bo'l, xo'roz ekan. 3 tilak ekan. 3 yil oldin ko'rdim buni men. Ha. Makiyan bo'lsa. Mana Buni bu indigo. Bu endi bosyapti ekan deydi. Ne bir 1700. Mana. Okean bosyapti.